Pedagoglarning 15'ten ortak hukukları hamda 10'dan ortak majburiyatları qonun bilan belgilab qo'yildi. Pedagogning maqomi to'g'risidagi qonun Senatning 45-chi yalpi majlisida qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Mamlakatimizda pedagog maqomining tan olinishi ustoz murabbiylarning o'z kasbiy faoliyatlarini yuritishlari uchun zarur sharoitlarni yaratish, ularning ijtimoiy himoyasini ta'minlash va huquqlari kafolatiga bog'liqligi ta'kidlab o'tildi. Qonunga ko'ra pedagoglar ijodiy ta'til olishi, ta'lim tashkilotlarini boshqarishda, shuningdek, uning faoliyati bilan bog'liq masalalarni muhokama qilishda ishtirok etishi, o'z kasbiy faoliyatiga har qanday g'ayriqonuniy aralashuvdan himoyalanishga, ta'lim oluvchilar hamda ularning yaqinlari tomonidan pedagogning kasbiy hurmat bilan munosabatda bo'lishini talab qilish huquqlariga egadirlar. Yangi qonunimiz bilan endi bular o'qituvchi sudga murojaat qiladigan bo'lsa, hatto boj pulini to'lamaydigan imkoniyat beryapti. I hatto uni protokollashtirib administrativ organdan biroq kelisham shart emas. O'zining arizasi bilan tegishli bir-ikki ma'lumotlar bilan sudga murojaat qilish huquqi ham beriladi. Endi shuncha yengillik berilyapti, lekin hayotda bu amalga oshmaydi degan muammo turibdi. Birinchidan pedagoglar psixologik uni o'g'an tayyorlamagan. Ikkinchidan to'g'risini aytish kerakki, bu masalalar nafaqat bu ma'muriy sudda, u ilmiy kengashlarda da bu masala mana buna fakultetda buni shunda huquq payman qilingan ekan, shaniga tekkan ekan degan masala mingdan bir vaziyat chiqadi. Shuning uchun gap nima deb turibdi? Biz o'zimizning oliy ta'limimizning obro'yini saqlash uchun shu masala bo'yicha sudga murojaat qilmasin deb u domlani har xil yo'llar bilan tinchlantiramiz. Lekin shuni bilish kerak, agar tinchlanib shundan keyin boshqa tajovuz qiladigan odamlarda hech qanaqa qo'rqinch bo'lmaydi. Pedagoglarga kuch bilan tajovuz qilish qonunan 15 sutkalik qamoq jazosiga ham sabab bo'lishi mumkin. Shu bilan birga yangi qonunga pedagogni kasbiy faoliyati bilan bog'liq bo'lmagan ishlarga jalb qilish, ishlanmaydigan bayram va ta'til kunlarida ta'lim tashkilotida navbatchilikka jalb etish, ularning zimmasiga tovar va xizmatlarni sotib olish majburiyatini yuklash kabi taqiqlangan holatlar ham kiritildi. Bundan tashqari pedagoglarning mehnatiga haq to'lash masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Mehnatning alohida sharoitlarida, respublikaning olis hududlarida hamda alohida ta'lim ehtiyojlariga muhtoj bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalarida ishlaydigan pedagoglarga ustamalar to'lanishi belgilanmoqda. Davlat ta'lim tashkilotlarida ilmiy faoliyat bilan shug'ullangan pedagoglarning bazaviy lavozim maoshiga har oylik ustama to'lanishi, ya'ni fan nomzodi bo'lgan, ya'ni falsafa doktori, PhD va fan doktori, DSC va professor ilmiy unvoniga ega shaxslar uchun bazaviy lavozim maoshining 30%dan 60%gacha ustamalar to'lanishi belgilanmoqda. Xalqaro va respublika olimpiadalari g'olibi bo'lgan hamda ushbu olimpiadalar g'oliblarini tayyorlagan pedagoglar uchun ustamalar to'lanadi. Tegishli darajadagi milliy yoki xalqaro sertifikatga ega bo'lgan pedagoglarga ustamalar to'lanishi ham belgilab qo'yilmoqda. Shuningdek, pedagoglar uchun qisqartirilgan ish vaqti, ko'pi bilan 56 kalendar kunidan iborat haq to'lanadigan har yilgi asosiy uzaytirilgan mehnat ta'tili ham belgilandi. Kasb egalarining farzandlari davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga imtiyozli qabul qilinadi. Pedagoglar har yili majburiy bepul tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Muhokama yakunida qonun senatorlar tomonidan bir ovozdan ma'qullandi.